Mayda 2 yil bo'ldi. Mayda. Ha? 2 yil bo'ldi. Soha bo'yicha mana qudan kelgancha natijalar chiqardik. Dog'oza mashlar o'shandan olingan mollarga hurmatlar bir so'magdan bag'na kelgan ekan. Akamiz bilan ko'cha ko'yda tanishib qolib, bizni ovozlardan bir internetga chiqarib yuborgan aka. Biz ham kanalingizni ko'rib mol olganmiz. Daromadimga emas, mol oldim. 6.5 million, 7 milliondan. Olingan. Olingan. Kunjara edi, uni endi mana ko'ring. Men kunjarani ayamasam beraman, sababi aka har oy bir 20 millionlik go'n ketadi. 20 millionlik go'n ketadi. Yilda oxirigacha mollar ko'paytirish niyat qilganmiz. Bilishim kerakki, tekinga mol boqsirlar deyapman. Rostdan tekinga tushyapti. Hozir mana oldi 12-13 millionlik novoz ekan. Oldi 12 millionlik bo'lsa ham, keti mollar, mollar qarang, belgiloqlarda mana shular ham 10 million tepasida. Aka 100 so'm pul sarflamagan, gapni ochiq, chunki hech qayerda ishlamayman. Shu 2 yil oldin karantinga kirib kelganmiz. Karantin, qani biz sizning biror sababchi bo'lgan birodarsizga? Ustozimiz tavsiya qilishgan, YouTube'da ko'rganman. Va sizlarning blogerlar, reklama qilasizlar-ku, o'sha videoni ko'rib sababdi hammasiga kirib, ko'rib qiziqib, yiliga 100 million daromad deyishganda to'g'ri ishonmagandim. Birinchi kelgan joyishimi, xonasi? Quda ko'ramiz. Birinchi chuvalchayni olib kelishi mana shu yerda boshlashgan ekan, kichkinagina joyda. Sizlarga tirik natijaman. Haliga 52 kvadrat, 100 kvadrat chuvalchayni olmanglar. O'zingiz shu 2 yil davomida nima natijalarga erishdingiz? Nimalar qildingiz? 2 yil davomida, mana ko'ring, mol olibsiz, mana mollarni ko'rdik. Hurmatli obunachilar, mana natijalar mana jentra bilan kobult olinibdi mana. Zo'ri beda shapaloqlar bo'lsin deydigan joy bo'libdi-ku, ha? Laklar bo'lsin. Bepulga. Biz pul talab qilmaymiz. Sohada, sohada kirib kelganimda hech kim garantiya bermagan. Bu ishdan bir so'm pul topasan yoki bir kilo bo'yog'imni men sotib olaman yoki bir dona chuvalchini sendan sotib olaman yoki bozori bor deb garantiya bermagan. Hech kim aytmagan. Allohga tavakkal qilib boshladik. Ikkita banagrafkasi 1 kvadrat hisoblanadimi? 1 kvadrat hisoblanadi. Mana shu holatda chuvalchilar egasiga yetib boradi mana. Qaynayapti chuvalchilar. Bu go'shi bu. Shu holatda mana shu inson olib boradi uyizga aka. Mana shu inson. Mana shu holatda bormasa pul bermay qo'yaradimi? Pul bermay qo'yishadi mana. Lavzong shu bo'ladi. Tanimayman mana. Betiga yuzlariga bijir-bijir qo'yinglar, shuni tanimaylar. Shu holatda bormasa aka pul bermay qo'yaveradi. Pul bermay qo'yaveradi mana aka. Chuvalchilar. Go'sh holatda olib boriladi aka. Yog'ingizga siz o'rgatgan ekansiz-da, ha? Bekmurodjonga mana shu sohani o'rgatganman. Taniganlar bor mana. Siyomga qilganmiz. Bugun mashina oldi, ta'mirlab qo'yasizlar. Mashina oldi, mashina. Mana Begomiz tarafdan mashina kobult olishdi. Agar mana shu holatga yetib bormasa, videoni ko'rasiz. Pulni solishtirib ko'rasiz. Yo'qsa tirs-tirs-tirs soqqani berasiz. Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari va chorva buqa ishqozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 22-iyun. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidamiz. Bugungi video syomkamiz juda ko'pchilik so'rashgandi. Jaydarini ovozlardan boqish sirlarini ham uylardan chiqaring. O'zimiz jaydarlardan chiqaring. Qanaqa boqilyapti? Necha oy yemlangan, o'shalarni yordam bering deyishgandi. Haqiqatda dehqon akamizni uyiga keldik. Olganlariga 5 oy 6 oy bo'libdi mana shu buzoqchilarni. 6.5 7 millionni olishgan ekan. Mana sizlarga chiroyli qilib yordam beramiz. Soni 16 ta. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yasizlar. Shunda bizning videolar sizga har doim birinchilardan bo'lib SMS bo'lib yetib boradi. Videolarimizni tarqatishda yordam berasizlar degan umiddamiz. Boshqa guruhlarga, chorvaga qiziqadigan aka-ukalarga tarqatishda yordam berasizlar. Kimgadir videolarimiz ma'qul kelib qolsa, ko'rib o'zlariga motivatsiya olishlari mumkin. Oddiygina mana tepasi shipir, tagi mana beton bo'lgan joyda 16 ta novoz yemlanyapti. Olganlariga xudo xolasa hali 1 yil bo'lgan yo'q ekan. Bu novozlar hammasini eng asosisi necha yil bo'ldi boshlaganingizga Begomizda? Assalomu alaykum. Deymsiz. Begomiz biznesni boshlaganimizga qaytaga mana bu yil mayda 2 yil bo'ldi. Mayda. Ha? 2 yil bo'ldi. Soha bo'yicha mana qudan kelgancha natijalar chiqardik. Dog'oza mashlar o'shandan olingan mollarga hurmatlar bir so'magdan bag'na kelgan ekan. Akamiz bilan ko'cha ko'yda tanishib qolib, bizni ovozlardan bir internetga chiqarib yuborgan aka. Biz ham kanalingizni ko'rib mol olganmiz. Kanalingizdan ko'rib o'sha chuvalchayni boqishga qiziqib, mana shu yerga kirib kelganmiz. Odamlar ko'rsin, ko'pchilik kommentariyalaringizni o'qib qolaman, chuvalchayni sotsa bo'ladimi? Bundan daromad qilsa bo'ladimi deganiga bir ko'rsatib qo'ying deyishganiga keldik. Mana 16 ta ovozi mana shu chuvalchangni yetishtirib, begomiz yetishib shuning orqasidan olishdi. Tepada Alloh turib guvoh deyishyapti.
Brand, brand da narsani sotib yoki brand joyda ishlab olgan yoki hammasini begovimiz, chuvalchang va tayyor shu gomisini sotishib, mana shu darajaga yetkazishibdi. Xudo xolasa, bularni qaysi oyga olganman dedingiz? Yanvar ayında 120 tonu begomu sattın. Begomu sattın, saf masında toprağına. Ha, begomu sattıydı. 180 milyon pul oldu. Kancana sattıyız. 1,5 milyon. 1,5 milyon. 2 milyon. Aha. Kim bu artık bu? Fevral ayında, bir ayda şu kadar çıkıp 2-3 takılı aldım. Oşa 180 milyon aldın gel mi ulan? 180 milyon normatım gelmezdi. Mua aldım. Aha. 6,5 milyon, 7 milyon ben. Olingan. Olingan. Katta kichiga har xil bo'lgan dedingiz, ha? Har xil, bittasi kattaroq bo'lgan, bittasi kichik, buzoqcha har xil qilib 7,5 milliongacha bor ekan. 6,5 milliondan 7,5 milliongacha bor. Aha. Qizib oldik. Necha bo'ldi dedingiz? Hozir qaysi oyga? Fevralda dedingizmi? Fevralda olishni boshlaganmidingiz, ha? 5-oy ketyaptimi? 5-oy. Har safar bozorga chiqib 2 ta, 3 ta, 4 ta qilib olingan ekan. Bular nima yeyapti hozir endi bularingiz? Bular aka kunjara edi, uni endi mana ko'ring. Men kunjarani ayamasam beraman. Sababi aka, bu yemam tekin tushadi menga. O'zini go'ngini bir oyda 20 millionlik go'ngiraman. Bir oyda. Chunki bizda 5 ta baza bor. 3 ta uyimizda. 5 ta tashqarida, 8 ta bazam bor, chuvalchim boqish bo'yicha. Bulardan chiqqan go'nglarni o'sha qo'yib borasizmi? O'shalarga bir 10% qoplaydi xolos. Bular 10% ini. Qolganini pulga sotib olaman. Har oy 20 millionlik go'ng ketadi. 20 millionlik go'ng ketadi. Yil oxirigacha mollarni ko'paytirish niyat qilganmiz. Aha. Gap bo'lsa. Bo'lsa, xudo xolasa, shu har oy bizga kelgan go'ngni bular ishlab chiqarib berib turadi. Go'ng sotib olmaysiz ekanda? Ha, bu mollar aka bizga shunaqa narsa kerakki, xomashyo yetkazib beradi bizga, go'ng yetkazib beradi. O'sha yetkazib bergan go'ngini biz begomiz qilib yemov beramiz. Yemov beramiz. O'zingizga o'ziga ekanda. Men isbotlab berishim kerakki, tekinga mol boqish sirlari deyapman. Rostdan tekinga tushyapti. Hozir nima joylaringizni borib ko'rsak bo'ladimi? Ularni ko'ramiz aka, xudo xolasa. Ko'zatasizda undan qolsa. Soha bo'yicha ayta aka, ancha natijaga erishganmiz. YouTube'da kanalimiz bor, bilishadi ko'pchilik, uni olib boraman, ko'rsataman aka. Bular necha xil edi novoslaringiz hozir bular? Ertalabdan nima berasiz? Ertalab ham kechqurun shu kunjara bilan somon tertdik xolos aka. Somon tez somonni suvga namlab turib, tepa-sepas kelsak kunjara berasiz. 2 mahal qaralarda xolos. 2 mahal qaralarda xolos. Rosa rostmana yelangan yo'g'ina hali bular kichkina ekan. Hali endi katta tish buzadiganlar endi ketdi. Yetilganlar va ular yetilgan mana yoshi kattaroq. Ularimizdagi ozmi nima ular? Ular 6,5 7 million bo'lgan, kichkina bo'lgan ekan. Hozir mana oldi 12-13 million novoz ekan. Oldi 12 millionlik bo'lsa ham ketim ular Ola qarang, belgiloplarda mana shular ham 10 million tepasida 400 kilaga yaqin tirik vazni bor. Xullas, novoslar mana bir so'm bo'lsalar ham yo'q deyshat. Hammasini begomis orqasidan olishdi. 2 yil davomida begomis yurgizishib, mana shu natijaga erishibdi. Alloh barakasini bersin. Xudo xolos nasib qilsa, o'sha bioreaktor deydi, nima deydi? Bioreaktorlar bor, ularni ko'rsatamiz, xudo xolos. Aka 100 so'm pul sarflamagan, gapni ochiq. Chunki hech qayerda ishlamayman, o'zim tadbirkorman. Begomos tabiiy o'tlar hamcha firmamiz bor. Shu firmamiz orqali shu faoliyat yuritamizda. Bu begomosga qaysi qanaq kirib kelgansiz? Shu 2 yil oldin karantinga kirib kelganmiz. Karantinga qani kim sizning biri sababchi bo'lgan birodar sizga? Ustozimiz tavsiya qilishgan, YouTube'da ko'rganman. Sizlar blogerlar, reklama qilasizlar, o'sha videoni ko'rib sababdi hamma narsaga kirib, ko'rib, qiziqib, yiliga 300 million daromad deyishganda to'g'ri ishonmagandim. Ishonmaganmisiz? Chunki o'zim xodim bo'lganman, majbur ijroda uch yil ishlaganman aka, yuristman. Keyin tadbirkor yo'nalishga shu tavakkalga o'tib ketdim. Bitta qadamni o'tib ketdim aka. Tavakkal Allohga tavakkal o'tdik. Mana hozirgi kunda aka mollarga o'zi bo'yicha 12 ta odam ishlaydi mana shu tabiiy o'tlar MC firmamizda. Shu faoliyat yuritiladi. Mana shu faoliyat yuritiladi. Gap yo'q bo'lishi mumkin. Alloh baraka bersin. Hurmatli odamlar, mana so'z isboti bilan deganda ko'pchilik o'sha mol boqqan joylarni begomiz, siz chiqarib mol olyapmiz, mol boqish bekor bo'ladi degan chiqaring deyishganda mana o'sha so'z isboti bilan akamiz bozorda ko'rishib qolib tanishganmiz, shu begomiz yetishtiraman, novvoslar olib boqyapmiz deyishganda bir syomka qilamiz deganda bugunga nasib qilgan ekan, inshaalloh mana syomka qilib sizlarga yordam beraman. Mana shu novvoslarni begomiz hali chuvalchang emas, go'ngini, sof go'ngini sotib turib mana shu holatga olib kelishgan ekanmiz. Xudo xohlasa 100 ta yetkazamiz deyishadi, bog'lari bor ekan, hozir aytyapman, qisqacha syomka qilamiz. O'sha yerga katta mol ferma qilib 100 tani olsangiz, akamiz aytganda o'zidan go'ngi chiqib, o'ziga o'zi aylanaveradi, bir biriga chambacha zanjirda, zanjir, ha? Bir biriga aylanib, hammasi bir biriga bog'liq. Buni go'ngini yem qilib beradi, yem yana go'ng chiqaradi, xullas mollar ham semiradi, bekor. Yem ham arzonga tushadi, siz o'zini go'ngini sotganingizdan keyin
Mana shu narsa aka pulga aylanadi, oddiymiz. Go'ng pulga aylanadi. Gap bo'lishi mumkin. Endi aka yemay beraman. Ayamay berasiz. Ochig'i 100% tekin demay-yu, endi o'zini go'ng pulga aylangandan keyin yemni ham ko'proq beradi. Organizatsiya qancha ko'p yem bersangiz, shuncha ko'p go'ng chiqadi. To'g'ri. Yemdan qisilmaydi. Yemdan qisilmaydi. Ichiga o'tib ketadi bir vaqtda, ko'p berib olganimga. O'z go'ngidan bir turda. Go'ng kerak bo'ladi-da. Misol uchun oldin mol boqqanimda hayotaga tekinga beyorardim go'nglarni. 3 vaqtga beyotdi. Hozir atrofimdagi qo'ni qo'shnilar chuvalchang bor, hech kim go'ngini bermaydi bir-biriga. Hamma chuvalchang. Hamma chuvalchang beradi. Qo'ni qo'shnilar ham agar murga to'g'irganman deydi hammasini. 700 ta shogird chiqarganman soha bo'yicha. 700 ta? Mashalloh. Chiqarganman O'zbekistonda har birda tumanda chiqarganman bu ayda. Viloyat, tuman, qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston. Akamiz shogirdlar ko'rib turgan bizlarni bittadan likeda hozir kommentariya yozib, men shogirdiman deb yozib qo'yinglar. Men shogirdiman desangiz bo'ldi, yetadi zotovda. O'sha yetadi. Gap yo'q. Novozlari hammasi o'zimiz joydarlar, shvedlardan bor ekan, ana bog'lashdi, ana o'sha olagosh bo'lib yetiladigan, mana ular yetilgan. Xudo xolasa ular endi yetilyapti mana. O'sha tish buzib yoshiga yetganlar yetilibdi-da. Ko'pchilik o'ylashi mumkin. Yolg'on yo'q, bittachi kelib ko'rsalar, o'zim chatda bo'laman, yolg'on yo'q. Chunki men faqat natija olib chiqaman, Begomus Kokantani ko'rsalar, faqat natija. Yina juda ham bizda yolg'onlashtirilmaydi. Oldin chiqaramiz natijani, qilamiz-da, keyin YouTube'ga olib chiqamiz. Keyin YouTube'ga olib chiqiladi. Yolg'on gapirilmaydi. Yolg'on gapirilmaydi. Yolg'on gapirsa odam o'zini aldaydi. Ha, o'zini aldaydi. Chunki uyalib qolasiz-da. Mana shu narsa ertaga kelsa ham, turadi mana shu yerda. Turadi. Turadi. Qachamiz olmay tayyor bo'lgandan keyin sotaman, yilda oxiridami? Yilda oxiridami? Ha, novoslar hozir xudo xolasi qorni to'q, endi kechki mahalga yemlari beriladi. Mana ham zo'r ekan, go'lish deyin. Mana belgilar bo'lgan, mana ham juda zo'r bo'ladi. Xullas, mana 16 ta boqilyapti ekan, inshaalloh beyinlarga shu mahalgacha 100 ta yetkazaman deyapti. O'sha begomuslarni yana bitta partiya aylantirish bo'lsa, inshaalloh 100 taga olib chiqib olsak. Ha, bizga gaz go'ng sotib olyapti, aytishyapti-ku, 10% go'ng bulardan chiqsa, qolgan 90%ini aholidan yig'ib sotib olishyapti ekan. Shuning uchun go'ng ham bespladni bo'lish uchun, yem ham bespladni bo'lish uchun, o'ziga o'z aylanish uchun molni ko'paytirish kerak. Begomusni sirini xudo xolasa yaxshilab bilgan bo'lsangiz, inshaalloh bu unaqa piramida yoki nima deydi, boshqa unaqa aldamchi, yolg'onchi sotdimi, bo'ldi, ketdim degan narsa, hurmatli o'quvchi, realni bor narsa. Chunki aka Begomus aka har yili bahor kuzda 6 sezoni borda. 6 oyda o'ynab kirib sotsa bo'ladi-da bu narsani. Nimasi? Tarashib ketyapti-da tuprog'i, tayyori. Bu narsa aka qopqochadigan narsa emas. 100 ming tonna Begomus aka o'ynab kirib sotdi. Lekin birorta xaridorim oldindan yo'q edi. Birorta yo'q edi. Yo'q edi birorta. Lekin shartnomalar ko'payib 50 tonna, 100 tonna, 10 tonna har xilda. Har xil viloyatlardan. Shuning uchun men bu sohaga qiziqib turgan yoki turgan shogirdlarga yoki hamkasblarga yoki yangi boshlab turganlar aytgan bo'lardimki, bemalol bu ishni qilaveringlar. Bemalol. Kelajagi bor biznes qaysi desa, hozir O'zbekistonda IT sohasi. O'zim IT-chiga o'qiganman. Ha, IT sohasi, to'g'ri. Plus agro soha tushib ketdi. Agro soha. Sababi bu odam hozir 3 marta ovqat yegisi keladi-da, tabiiy. To'g'ri. Tabiiy. Ha, bu asosi bular shu Begomusdan. Begomusdan, ha? Begomus. Hozir ham Begomus o'zini oqlab bo'lgan agro sohasiga kirilgan bo'lsangiz, eng zo'r o'g'it qaysi desiz, brend bu Begomus. Begomus, to'g'ri. Chet elda ham shu, O'zbekistonda ham shu. Rivojlanib boryapti. Chet eldan любой parnikka nimaga kirsangiz, teplitsaga kirsangiz, Begomusga ekilgan bo'ladi-yu, hamma yo'q. Bo'lmasa hozir aka nimalaringizni ko'ramiz, xudo xolasa bir to'liq ma'lumot berasiz. Ekrandagi nomlarga ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, akalarimizga aloqaga chiqib olasizlar. To'liq ma'lumot berishadi, xudo xolasa. Like deb bosib turamiz. Padres sağ turinglar, akamiz ishlariga omad. 100 ta bo'lganda yana kelib sevimga qiladi inshaalloh. Hurmatli obunachilar, mana Zuhriddin akamizning xonadonlariga keldik. O'sha birinchi Begomusni chuvalchangda olib kelgan xonadonga keldik. Mana shu yerdan boshlashgan ekan. Chuvalchang birinchi kelgan joyi. Birinchi kelgan joyi shumi? Xonasi? Quda ko'ramiz. Birinchi chuvalchangda olib kelishi mana shu yerda boshlashgan ekan. Kichkinagina joyda. Mana shu yerda. Qisqacha qilib tushuntirib beraman aka. Hoz svetni o'chib qolibdi. Mana shu yerga aka chuvalchang kirib kelgan. Mana shu kichkina joyga 20 yil 21 may ro'za oyiga to'g'ri kelgan aka. Bizda bilim bo'lmagan, bu foyda qiziqish bo'lgan, YouTube orqali ko'rganman. Ustozimga chuvalchang olib tashlab bergan, meni ishim shu 12 ta arvajada go'ng olib kelganman qo'shnimdagilar tekinga. 12 ta. Nechta kvadrat olgansiz? 1 kvadrat. 1 kvadrat. Nima uchun eminni mana shu xonaga tashqariga emas, ichkariga olib kirgansiz? Endi tashqarida mana kartishka ekanmi shu vaqtda. Kartishka payalar bor edi, bitta mollarni sotib olgandim karantin vaqti o'rganganligi uchun.
Mana shu yerda olib kelib turib aka. Chuvalchini ichida ko'paytirib, bu tarafga ko'chirib, keyin tashqariga ko'chirib, hozirgi kunda ko'ryapsiz 2000 kvadrat obyom qilganman chuvalchini. 2 yilda 2000 kvadrat bo'ldimi? Ha, 2000 kvadrat. Bundan oldin 700 shogirdlarga chuvalchini yetkazib berganman. O'zimizdan chiqaramiz chuvalchini. Ha. Chuvalchanga faqat o'sha bir marta pul tikiladi, o'sha bilan yaxshi qarasa o'zi ko'payadigan rosa o'sha. Bir marta pul tikas bo'ldi, lekin chuvalchin temasi yopiladi. Yopiladi, olish yopiladi. Sotib olish temasi o'zidan ko'paydiroq. Shuning uchun men ko'pchilikka aytaman, sizlarga tirik natija emas. Haliga 50 kvadrat, 100 kvadrat chuvalchin olmanglar. Chunki sizlarda bilim yo'q-da. To'ppa-to'g'ri. 1 kvadrat chuvalchin narxi hozir 2 million so'm bo'lgan bo'lsa, aka bizda. Shu 2 million so'm bilan shunaqa tezlikda ko'paytirish sirlari bor. Buni masalan Begomus Kokantimizda 10 ta darsga qo'yganmiz. O'zingizning kanalingizda silkanda videoni tayinlab qo'yib qo'yamiz. Qo'yamiz aka. Bitta shunaqa narsaki, chuvalchini olgandan keyin bilimini ham olish kerak-da. Kimni ishlatish kerak? Ishlatish kerak. Shu yo'llari bizda sekretlari ochiq, bepulga. Bepulga. Kanaldan ko'rishlar mumkin. Aka, mana Begomus hozirgi holatini ko'ring. Biz hali ilaganimiz yo'q, chunki sezon kelgani yo'q. Sezon qachon boshlanadi? O'sha avgust sentyabrdami, o'shandami? Avgust sentyabrda. Eta bahor fevral martgacha mana aka mana original holati mana chuvalchi. Elanmagan holati bu. Elanmagan holati. Elanmagan holati. Mana chuvalchilar ham yuribdi-kan. Buni ataylab ushlab turibman. Keyin odamga biogomus ko'rsatish, o'zi bunga oziqa berish kerak qoidasi bo'yicha. Oziqa bersa kattaradi yana. 5 santimni go'yib bersangiz, bir gilam bo'lib qoladi, chuvalchi to'lib qoladi. Mana shu holati mana original. Buni elab sotasizmi o'sha sezon kelsa elab sotiladimi bular? Albatta, buni sezon kelsa apparatini ko'rsatdim hozir mana. Hidi yo'q. Bo'ldi, hidi tuproqda kelyapti. Tuproqda kelyapti. Mana siqasiz, ochasiz. Mana yoyasiz. Mana shuni o'sha original bir usul. Bu yerda makro mikro elementlarga to'la boy aka. Hamma elementlarga. Xohlaganidaqa nima qilib garantiya berib, tepishlarchilarga, gulchilarga buni sotsangiz bo'laveradi. O'zlariga olib ketadi. Begomus bo'yicha qiyinchilik yo'q. Qiyinchilik yo'q. Bo'yicha. Men shu narsani sizga aytmoqchimanki, qo'rqmasdan bu ishni boshlash kerak-da, qiziqqan odam. Ikkilanmasdan boshlash kerak. Masalan, 2 tonna begomus qilib sotolmaganlar bor-da, unaqa emas kerak. Birinchi ishni obyomga, hajmni ko'paytirish kerak. Kattaroq hajmlarda. 500 kvadrat, 600 kvadrat qilib olish kerak obyomda. Keyin sizdan deylik 50 tonna, 100 tonna begomus paydo bo'ladi. Aka, shunaqa narsaki, 50 tonna, 100 tonnasi begomus bor odamni xonadoniga salom berib keladi xaridor. O'zi-ya? Ha, u bormaydi. Shu narsani mana mujon bilan isbot, 120 tonna begomusni biz 2 oyda sotib oldik. 2 oyda? O'zi eshigingiz taqillatib keladi aka. O'zi optim, sizda optim turibdi-da. O'sha tashqariga olib chiqib sotadigani ham keladi aka. O'sha dehqoni ham keladi. Sizda faqatgina kontakt ular bilan. Kontakt bo'lish kerak-da. Ozgina marketing bilan shug'ullanasiz, ha? Ozgina reklama bilan shug'ullanasiz. Shu sohani mutaxassislar bilan ozgina menda shuncha begomus bor. Odamlarda shunaqa narsa bor-da, oladi, 10 kvadrat chuvalchingim bor, sotamanga tushib qoladi. Tiradi. Bunaqa bo'lmas kerak. Ko'paytirish kerak-da. Tadbirkor odam hamma sohada tadbirkor bo'lish kerak. To'g'ri. Shunday qilish kerakki, biz qo'ni-qo'shnilarni yerlarini aytdim-ku sizga. 5ta baza alohida, 3ta baza o'zimizda. Arendaga olib tashlagan 10 sotik, 10 sotik, 3 millionga yiliga pul beramiz. O'sha yerga biz bazalarni olib tashlaganmiz. Chuvalchingni olib borganmiz, rumini olib borganmiz. Kuzda biz yig'ishtirib olamiz. Yaxshi bo'lasiz. Uydagi gazga masalan oylik beramiz, suvni sevib turadi, o'tlarni yurib, ishlar qilib turadi. Ha, ish bilan ta'minlangan bo'ladi. Ha, ish bilan ta'minlangan. Kuzda biz xirmonni ko'taramiz. O'zingiz shu 2 yil davomida nima natijalarga erishdingiz? Nimalar qildingiz? 2 yil davomida, ko'ring-chi. Mol olibsiz, mana mollarni ko'rdik. Mana, bu yerlar qanday mashq, polni ham yo'q uni. Mana, oxir devor zaborgacha chuvalchang. Zaborgacha, bu o'zi qo'shnini yo'q. Bedan chuvalchang. Bedan chuvalchang. Polni chuvalchang. Mana suv sepishdi ham zo'r xusiz ham, sirasi motorni yurgizadi, o'zi sepadi. Aka blok. Oldin mana shu yerga aka kartoshka, pomidor ekardim. Pomidorlar qanday qayga chiqib ketgan? Ha, u tepaga chiqarishyapsiz. Sep chiqardi. Hozir asosiy daromad mana shu joydan. Shunaqa blok qilish shartmi? Mana shunda ko'pchilik aytadi, buni shunaqa blok qilishi tagidan beton qilib quyib yuborsa bo'lmaydimi? Shunaqa qilib joy qilib qo'ysak deydimi? Beton bo'lib qolsa, aka, bu yomg'ir yoqqanda hovuz bo'lib qoladi, chuvalchilik o'lib qoladi. Ha, nafas olish kerak endi bu. Bu chegarasi-da. Yer bilan nimani beraxtani ajratib turgan xolos. Ajratib turgan xolos. Mana shu apparatda aka 500 tonnadan oshiq begomus eladik. Mana shunda. 120 tonna aylangan bo'lsa, mana o'zi eskirib qoldi. Yangi bo'lgandi. Bir tomonga klon bor ekanda, baqadan solinar ekanda. 7 santimetr klonda. Baqadan uni tashlaysiz, baqadan nima qilib chiqaveradi. Tushunarli. Bu degani atrofdagi hamma shogirdlarimizgina bu apparat elab berdi.
İlaba. Setke almıştı biraz falas. Oşa standart ile bir meyin kılıp onu. 0.5 milimetre setkede ilab ilab satıl orası. 0.5 milimetre ilmede ya. Gel yok. Diagomuz biznesini ake ben uzun şahsen halis insan bunu tavsiye ettiğim bulardım. Ben halisim hazır başka işte işlerim ben mümkün değil. Videomuz var. Lakin kelajagi bor biznes bo'lganligi uchun kishining nomini yopishtirib ban. Nimaga? Hozir hamma odam 3 marta ovqat yeydi. Bolasiga 3 marta ovqat beradi. Tabiiy narsa yegisi keladi-da, tabiiy shirin meva yegisi keladi. To'g'ri. Shuning uchun asos bu yerda biogomiz. Biogomiz. Urug'li biogomiz ekadi, hosil beradi, dehqon boy bo'ladi, dehqondan keyin o'zi aholiga o'tadi. Aholiga o'tadi. Hozir O'zbekiston aka 50% olsa agroda. Ha, to'g'ri. Dehqonchilik, O'zbekiston dehqonchiligi to'ppa-to'g'ri. Shuning uchun bu agro sohasidagilar aka hozir bo'lib ketaveradi bundan ma'nosi. Nimaga dehqonlar boy bo'ladi? Dehqon boy bo'lsin da. Qani natijalar, qani nimalar ko'rsatmoqchi edingiz? Gap bilan chalib qoldik. Hurmatli o'macha, mana mashin nechta sotdik mana shu yerda hozir? Bir sot degan. Nech qancha kvadrat bor mana shu yerda hozir? Hammasi qo'shib bir 400 kvadrat chiqib qoladi ekan. Hurmatli obunachilar bilan natijalar mana jentra bilan kobult olinibdi mana. Ikkita aka-ukaga. Gap yo'q. O'tgan yil ya? O'tgan yil bu jentran birinchi olganmiz. Kobalt bu dastavka uchun qilingan. Dastavka xizmati uchun. Voha taraflariga hamma joyga dastavka o'zlari qilib berishar ekan. Hozir yana keyingi chekka o'tamizmi endi? Keyingi chekka o'tamiz, xudo xolasa. Bu yerda sizlar chuvalchanglarni asosiy o'sha zichliklari qanaqa bu ko'rinishda bular hammasini ko'rsatib beramiz. Like bosib turinglar. Hurmatli obunachilar, Zuhriddin akamizni ikkinchi chek joylariga keldik. Bitta mali buni pulni sarflaganman deyishadi. Hozir ko'ramiz. Qani nimalar bo'lgan bu yerda? Bismillahir rahmonir rahim. Aka, bu yangi joyga yaxshi kiribsiz. Zo'ri beda, shapaloqlari bo'lsin deydigan joy bo'libdi-ku, ha? Laklar bo'lsin. Bu antiqa yo, bu antikvar qilibsiz-da bu yerda, ha? Aka, bu yerga ancha mehnat qilingan. Bu ham ro'za oyida boshlaganman. Bitta mali buni chekka tufindingiz, yo'llar kelishimizda gaplashgan shetmi? 28 ming dollar pul mana shu yerga. Mashalloh, hurmatli obunachilar. Haqiqiy o'z ishini ustoz ekan, mana qarang. Sharoitni haqiqiy zo'r qilingan ekan. Bu yerdan bunaqa qilishdan maqsad asosan akamizni bu yerdan o'sha sotadigan nimalari mana shu yerdan ekan. Chuvalchangni zichlashtirib chiqarib beradigan joy shumi endi Zuhriddin aka? Ha? Hamma sir shetda. Hamma sir shetda-da. O'sha biogomiz ko'kan kanalimizga aytaman. 17 dars qo'ydim aka. 17 darslik. 17 dars qo'ydim. 17 dars mana shu yerda olingan. Mana shu yerda olingan hammasi, ha? Bu videolarni ko'rgan odam bu biznesda aka masalan 100% mutaxassis bo'lmasa ham bir 70-80% mutaxassis bo'laradi. Bo'laradi. Chunki at ko'rolmaydi bepulga. Biz pul talab qilmaymiz. O'sha biogomiz ko'kan kanaliga kirib o'rgansa biz savobga ishlayveramiz. Kanalimizga kirgan odam faqat bilim olar ekan-da, xudo qolsa. Bilim oladi. Bekorga bilim oladi. Bekorga bilim oladi. Chiqarmay, shu 2 oy bo'ldi chiqarganimga. Chunki zichlik haqida ko'p nimaqadar savol javob ko'payib ketdi. Nimaga sizsiz, nimaga zich? Keyin oxiri ko'rsatib chiqarib qo'ydim. Zichliklaringizni bir ikki marta ko'zim tushgan. Zichlik haqiqatan o'shani turishda e'tiboramiz zichliklar. Hozir video davomida ko'rsatasiz zichliklarni. O'sha o'tayapmiz, bunaqasini to'g'risi shogirdingizga ko'rganman xolos. Bunga o'zingiz o'rgatgan ekansiz-a? Buni endi Zuhriddin aka, nima uchun bunaqa qilgansiz? Nima sababdan beton qo'yilgan? Mana bunaqa nima qilgan? Keyin uklonlarni chiqaribsiz, mana bunaqa yo'loqcha qilibsiz. Nimaga bunaqa qildingiz? Oddiy shlagobloydan qilsangiz bo'lmasmidi shuni? Bo'ladi, uyimizni ko'rdi shlagobloydan. Shlagobloy 3-chi yil ketyapti, bari u qishini olib ketarkanda. Biz bu sohada pul borligini xalqqa ko'rsatib qo'yish uchun ham qildik. Pakazatini endi. Pakazatini. Bu joy qilishimizning asosiy maqsadi odamga yengillik. Yengillik. Biogomiz sifatli bo'lish uchun. Mana 10 santimetrli uklon qilingan. O'sha uklon bor ekan-da, ozgina naqa. 10 santimetrli. Misol uchun bu yerda go'ng keladi-da, go'ngni birinchi mana shu yerda zakotovka qilamiz. Deylik, mana shu joy 50 santimetr bo'lgan bo'lsa, mana shu 40 santimetrga tashlab olaman. Polni, ha? Tashlab olamanda, ikki xil usulda oziqa tayyorlayman. U holatga qarab. Somon qo'shib turib kompost qilish usuli bilan tayyorlayman. Yoki go'ng namligi yaxshi bo'lgan bo'lsa, mana shuncha qurib turib, cheta yuvib turib aka. 3-4 kundan keyin chopib-chopib, sergitib, quyoshda o'zida tayyor qilib olib turib, eng muhim narsa, oziqa tayyor qilib olib turib, shuncha otilaveradi. Yana yo'lakcha ochilib qolaveradi. Yo'lakcha ochilaveradi. Ham bu yo'lakcha vazifasini bajaradi, ham oziqa tayyorlash vazifasini bajaradi. Bu yerda turganda yo'lakchasi usti mana bo'lar ekan-da. Bitta yuraveradi, ha? Bitta yuraveradi. Bitta shunday nimani chuvalchangga go'yni beriladi. Bitta fontan ochib qo'yaman, suv chiqib. Ammo buni mani zo'r qilibsiz ammo. O'zi yuvib, odam qushlangdan yuvish shart emas. O'sha namligini har kuni kuzatib turiladi buni nimasini. Bir kunda bir mahal suv beriladi. Necha minut oqizmasin, necha kun sepiladi? Bir soat ketadi xolos. Bir soat ketadi. Bir soat. Motorimiz misol ikki xil rejimda ishlaydi. Yarim-yarimdan, yarim soatdan.
Sepada. Sepi bir adam. Yani siz oşa birinci, aşı, iki, siz de başta ikkilengene gelse o. İkkilengeleri de mümkünsüz biraz. Bu olmayanlar size, hakkı satamayan, bu kanakı başlasam buladı. Yani neler gelse. İkkilengeler gelse, siz de oşa ikkilengene köptü, cüdeyim köp. Sahada, sahada. Kirip kigenimde hiç kim garanti vermeyen. Bu işten bir son pul topasan, ya ki bir kilo biyogumuzdan satıp alaman, ya ki bir dona çuval cinsinden satıp alaman. Ya ki bazarı vardı, garanti vermeyen. Hiç kim etmeyen. Allah'a tahakkuk kılıp, boşladık, bilemi yok. Ustazımızga etken işleri kıldık. Bana sekin etap etap diyor, Allah barakasını verdi. Çuval cin, siz satıp alarsınız. Çuval cin uzun işini aladırızda verelim. Tez köpeği verelim. Köpeği verelim. Siz bu bilimde uzlaştırırız. Bilimde uzlaştırırız için ustaz gerek burası sizge. Eğer mesela ustaz kanalım var ki, Begon Şokan'ın kanalı görürseniz, benimle çuvalcı ama sizden vurgan ekleti var abi. Şimdi bu işte tekenden ki, yani borç dedim, 5-6 tonu biyogumuzun satamaya çıkmaz gerek de. Abi onu köpeğe dışı gelin. Abi onu çıkıp durup, 50 tonu, 100 tonu abilen çıkarsak size ki, işi gizli takırlatıp hemen keladı, değil konam keladı. Biz görüşürken, biyogumuz kereye bulup kalsa, biz ondan 100 son, 200 son faydası alışımızdan mümkün. Siz de kilendi bulup kalsa, onda yok olsa, aptır satar. Utken yılı, şu dekabr ayda ilan çıkar gelmem. Biyogumuz satıp alamız ve satıp eşke yordam veremiz gelmem, ilan çıkar gelmem. Bir de ruhat tutken ben. Ülkemizde yurttuk bunu. Bu ruhatta, şuna kadar say ki, Uzbekistan'da hemen vilayetlerine biz ilan verdik de. Kança biyogumuz siz var, bilik. 100 tonla, sizde kaç? 10 tonla. Samarkand'dan, Karşı'dan, Bukhara'dan. Biz ruhat kıldık da, telefon rakamlarını yazıp aldık. Şimdi sezonda telefon buluyordu bizde Samarkand'dan. Hakkı 70 tonla biyogumuz gerek. Bizde o biyogumuz 120 tonla bu tüge bugün. Çünkü şu adamda telefon rakamını verdik. Şu halas hizmet. Halas hizmet. Verdik, ola telefonlarsın, ben Cizak'a, Osmanlı'ya, Rayon'a 50 tonla alıştı, Şahzabısı. Bunları kurmayacağım ben. Halas hizmet. Bir ağız rahmet keşkildik. Buna kadar işte kildik. İki sonu yakın şunu akıldık. Bir son pul olmadım. Bana sırfana tutmam. Bir son pul olmadım. Fakat yine uzunumuzda, atrafımızda, şarkırtlarımızda 100 son, 200 son faydalandık. Halas. Şimdi bunda mehnet kıldım. Uzun hareket kıldım. Çünkü biyogumuzun tüyü geldi. Bu ilinde bu neticeyle Afisane hükümetle yurtlarımız sezonda yine katlarak abiyumla çıkı yaptı. Oğlumla hareket kılalımız. Çünkü korkmazsan boş duruyorlar. Kupra biyogumuz borlar, kentteki çıkıyorlar. Telegram'da hazır, biyogumuz resim yok taşar. Çünkü şunca biyogumuzun bor. Koplengen, sarkınca oturup da sıfatlı inkılat kuşat verirse bu oldu. Biz arkana uzun istekin kuşat bulurlarımız. Siz hala ettiniz de bu işte boşuna geldiler, sırazi kottamından boşlamaylar. Kiçkinden bir kadar iki kadar boşlayalar. Eğer hakikaten şu biznesi iş alıp boşlayalar, neçik kadar da olsa bulan, neçik kadar da... İmkaniyatı yakara. Mesela için imkaniyatı 10 kadar gitme yaptı mı? Buradan karız alıp boşlamaz. İmkaniyatı 2 kadar gitme yaptı mı? 2 kadar bile boşlar. İmkaniyatı 100 kadar gitme, 100 kadar da. 100 kadar da var. Bizde o kadar yok. Bir kadar deseyim, o barı beri uğramız. Ne boyacak ya? Bilimde beri uğramız. Şu etken vadeler hemen eski işle uğradı. Kolumuzdan ki yanlar kaldırıp giyince, şu... Tırayımız mı, ulgat uğrağımız, yordam kılı uğrağımız. Daha olası. Daha olası. Şimdi firmer buluşu mümkün ki. O firmerler de joy kodda, abiyom kodda. Firmer şakırtlarım var, onlar kodda numada aitti. Ne kadar. Abiyom da mı? Ha, telefon kılığa da firmerin bilmiş de bunu. Hakkı 100 kvadrat dedi de. Kim etmeyen ki, hakkı 100 kvadratı kıynalıp kalasım. Hakkı benim firmerim ben dedi. Bu arada şimdi dedi ki 100 kvadratı için duramız. Şimdi bırakı gülüyor, telefon kılığa da, hakkı 50 kvadrattan, 20 kvadrattan başlayamadıysa ben birinci yapım, paske çürüme onu. Sırası satın mı? Sizde yeterli iki var. Maksat bulmaz. Onu abogandan ki, bu tez köpeğe gittiğinden ki, iplenim yok olabdı. İplenim yok olabdı. Bunu bilmiyor. Sekin çıksa, uşan ürgen ürgeni burada, köpeğe ikinci ürgen olabdı. Mesela bizden bir kıvattan çıkan odamızda ki. Hani şu nesanı düşünse, pul, oylasızdan rüzgarda pul da alıp, bunu dikişti gereği yok. Doğru. Bir kıvat alıp, boş etsem, netten yeterli. Yok yok, şu masalatı izleyelim, tam verdim, bir kıvata şey. Kamdan alıp boşlasa, hani ne dedi? Taşa varıp kiyim, vakti bu karar mı kalıp, bankrot buldum da sen açın mı dedim aslında da. Açın mı? Lohen bankrot bulmazdım, bu muydu? Fakat karasa, şununca bir egomuz, şimdi ben reklam akıgen bulsam, brantası, dokulası hala orkaya gitken gülgenmedi, fakat oldun gülgen. Yettiyse şakırtımda, hake ben bugün 10. şakırtımız maşını aldı. Ya, çıkarken mi onu? Bekmur Hocam, siyemge akıgen, Bekmur Hocam, Bağdat, Rıştan'da, ne kadar çıkarken biz.
Böcəkdən mi de? Hattan da? Ha, o şey etken cevizden. O şey etken çıxargamız. Hükümet de çıxargamız. 200 milyon, 200 milyon, 300 milyon kılıp, netice kılıp, Bermuz Pakantı'ya koyduk da. Bu, bette yalgan nasıl yok. İnsan, hatta ne sana düşünüş gerekiyor ki, uzdu kabiliyatı çıxarış gerek. Hemen satılçı da. Hemen satılçı. Sizden blogerin tuğulma gelsin. Sizdeki şunla kanalına açı verdiniz. Bizden mi satılçı mı? Uzun yürüsümüz. Peki dekancı tarafta açı verdi. Doğru. Bazı başka insanda başka karakteri oluşu mümkün mü? Hemen özünde açılmayan kırrası var değil mi? Kuda yoktur yani. Doğru. Karavan kubu rızkı bulay. Tabii doğru. Bu saha kanca kubbeyse hala çünkü böyle bir uğradı. Sebabı bu sezon oynarsa. Bu yıl bir gün çıkardınız mı? Yine çıkarız. Sebab. Her doğru bol bir. Bir yılda mesela için dekhan soladı. Yani yine soladı. Şunun için... Bu çuvalçen ağız sizinki ya, muşak kısıl yağmur çuvalçen ya, Kaliforna. Neçe ayda bu köpeyip, neçe ayda köçürüş gereği bu. Muşak ya, kısaca bir bilmegenler var değil mi? Yani gekir geliler var. Turay 5 ayda çuvalçeli 10 barak köpeye veren. Turay 5 ayda ya. Ben azından koyayım aşkolatını. Ben mesela için bana hazır ki halatı, nem halatı, turgen halatı ki bana. Bana bu tuxumlar ki bana. Sağlı tuxumlar. Mana go'yni ko'ryapsizmi aka, bu yerda hech qanday hid yo'q-da. Mana hech qanday hid yo'q. Bu necha, qancha bo'lmay tashlaganingizga bularni tashlagan. Buni o'tgan yil oktyabrda tashlaganman aka. Oktyabrda. Oktyabrda 1-oktyabrga bu yerga chuvalchilar kelib tushgan. Bu yerda o'zi sotilyaptimi o'zi? Bu yerda aka bir partiya sotib bo'ldi chuvalchilarni. Necha sotdi mana shu ko'rgan joyimiz hozir mana shu yerda. Bu 8 sotilik joy. 8 necha kvadrat chiqqan shu yerga? 500 kvadrat. 500 kvadrat. Ha, uy joy qilingan. Mana ularga ketganda joy. Taraf uy joy bo'lib turibdi. Mana shular aka ishchi chuvalchilar juda aktiv, tez ko'payadi mana. Qishda ham shunda turaveramiz qishda? Ha, qishni ko'rdingmi? Bu yil qishni ko'rdi shu. Samovar tashab qo'ydi ustiga. Qishda suv sepilmaydi, suv berilmaydi, ha? Qishda suv berilmaydi. Suv berilmaydi, ha? Har kuni suvib turamiz. Bu sizda hozir agar oladigan bo'lsa 1 kvadrat qanchadan sizda? Sizda banan qarabkami yo nimadami? Qanaqa bo'ladi? Ikkita banan qarabkada beramiz. Xonamizdan boshlab. İkide bana garip gaz, bir kvadrat hesablanadı mı? Bir kvadrat hesablanadı. Bana şu halatta çuvalçiler. İyi gelsin, gidip bu arada bana. Kaynıyordu çuvalçiler. Bu göğüşü bu. Şu halatta bana şu insan bu arada, yüzge. Bana şu insan... Bana şu halatta bağırmasa pul vermeye koyardı mı? Pul vermeye koyuşar bana. Lağız oyun şu halatta. Tanım öyle bana. Betiğe yüzlerine bıcır bıcır koyuyor, ben şimdi tanım öyle. Şu halatta bağırmasa, hake... Pul vermeye koyuyorlar. Pul vermeye koyuyorlar bana, hake. Çuvalçiler. Göğüş halatta bağırlar, hake. Bunu yine hani horoz bakaydık ila olmazsın zekas kılıp yine çocuğa bakaydık eller. Ulaka verilmeydi ki bu. Balıkka verilme yaptı. Balıkka, balıktan sonra şey yaptım şuna kılıp. Sonra yedi. Oğlanız maksatın mı? Hımm. Bunu maksatın. Balıkka olsa vermiyor mu hake? Tırçılık kısın değil mi anda? Kebi yok iyi. Maradeyiz. Bunu şuna açacağım. İnşallah. Şakır dizgen siz ürgen etken ekesin ha? Begmur Hocan gibi bana şey. Sohane. Bana Begmur Hocan. Tane gelin bana bana. Siyem kekı gelmez. Bugün maşını aldı tabiyle koyarsın. Tamam. Maç bir gün müstahak aslında maşına kovult alıştı ya. Bana gelsin de mesela yakışık bir şey. Ustadın zor gen gelmez. Bitti Begmur Hocan birinci bu ülkemizde çıkar gelmez. Zuhurunda gelmez, ürge çıkın gelmez. Bana şu halatta hürmetli abunacılar Surxan Daryamı, Kaç kadar yani Xorazm mı? Eğer bana şu halatı yetib olmasa videonu görürüz. Bir soruşturuk görürüz. Yoksa tırs. Sakkanı biraz. Kiliş uğradım. Şu iki tersi bir kvadrat bulalım mı? Kanca bana şunu tutmasın da? Kilosu mu? Ya bana şu iki tekrar kası kanca verir şahada? 2 milyon sonunda. 2 milyon sonunda. Hizmet yetkisi verip, bağırıp, uşa urga atıp, sepi verip. Hem yok ha? Hem yok içi de. Ümitcan, yakın men, yakın Begmurcan. Şu barı sorular tüyegince sorularına cevap verir ki lan. Değil mi lan? Doğal ha? Ama zişliğine kadar yapalım. Like bas koyla bitti. Ne hürmetli abunacılar. Bunu kadar. Haşı. Hakik kızıl yağmur çuval cengi. Şunma gelin bu nömege. Nömege bunu reklam akılıyorsun. Nömege kılamız diye içeri. Başından akıl geçen videonun başlığı kaytarıp türü ötküzmesine görüyle iltimas. Ocağına toluk malumat geliyor. Eke bunu 2 milyon diyoruz. Misal yolu. Mesela bana biz mal koyu çıkaramanda köpünün çeyinde. Bazar olamından değilse, uşan ürgen koyken de şapalaklar bozsun deyip geliyordu. Uşan sel yolda kıp sikit gelip var mı ki? Bazar olamından da kese ki, 5 koyu sikitkenimiz var. 5 koyu sikitkenimiz var. Biraz. O da kalırsa. Bana şuna kadar sikitkenimiz de bor adı. Bu sahada en birincisi bilim. Bilim. Sonra Biagomus Kokant şahsi kanalım var. Ete otu geçeyim. Yakınlaştı bana. Biagomus Kokant. Kokant da bana. Olaz bana. Kör boyla bana şikke avuna bulasla bana. Şetke kirip mi kirse ki? Hemen dersilerim bana şeydi, bor, tekin dersiler dedim ki. Bana az göstermem.
Etamma etib ketgan mana 17-chi darslik, 16-chi darslik mana 15-chi chuvalchilar qanaqa qilib insonlarga olib borib, o'rnatib berib. Eng katta yutug'i betdi. Kim bizdan chuvalchini olsa, bu narsani ishim qilgan yo'q. O'sha odamni telefon raqamini aytirib ketamiz. Aytirib ketasiz. Hammasini. O'sha aytirib ketganimiz betda ko'rilganda o'sha Sardobada yoki Samarqandda bo'lishi mumkin. O'sha atrofdan chuvalching oladi shu insonni. O'sha odamdan-a? Tayyor bo'lgan. Bu videolar o'chmaydi-da. O'chmaydi. Keyin ikkinchi kanalim bor aka, u ikkinchi kanalimda biz ko'proq ukam bilan natija chiqaramiz. Mana Qoraqalpoqqa misol uchun, hali uzoq bu. Betta Muhsin Zuhurdin kanali o'zim nomiga ochilgan, mana betta natijalar mana. Natijalar. Shogirdlarimizni natijalarini ko'proq mana shogirdlarimizni ko'tarish maqsadida. Yo'q. Bu ham shogirdlar uchun qilingan. Shogirdlar ko'tarib. Har bitta shogirdni mana Bekmurodniki bor betta, Bekmurodniki bormi? Bekmurodniki bor. Bekmurodjonni nima sen qilingan nimalar bu? Hurmatlar, mana mana. Mana shu holatda bo'ladi, eslab qolinglar mana, screenshot qo'yasizlar. Mana shu holatda bo'lmasa, Zuhriddin aka joyda pul bermay qo'yishaveradi, deyshat mana. Mana o'zi ko'pilib ham ketadi, ko'pilib. Mana. Chuvalchayni qani. Qo'l mehnat aka. Hammasi. Bu yerda biz ketmon lapatki ishlatmaymiz. Agar ketmon lapatki ishlatadigan bo'lsangiz, chuvalchilar kesib qo'yasizda. Kesib qo'y. Hamma qo'lda olinadi hammasi. Qo'lda terilib joylanadi. Olib borganda ham aka, qo'limiz bilan solib beramiz. Hammasini? Ha, ko'rsatiladi. Nazorati bizda bo'ladi, mas'uliyat. Misol uchun o'z-o'zidan 700 shog'ir chiqib qolmaganda. Siz sotdimi, bo'ldi, qutulini degan narsa yo'q-da. Unaqa narsa yo'q. Unaqa narsa yo'q. Bilim berishda aka, bizda hech qanaqa to'siq yo'q-da. Pulmul talab qilinmaydi. Mana ko'ryapsiz, ochiq aytyapman. Bizda mana shu videolar qo'ydim aka. Ikki oyni qo'yishni boshladim-da. Shu videolar qo'ygandan keyin bilim olganlarda zo'r natija chiqdi. Hammasi. O'zlari telefon qilib rahmat aytdim, kecha aka Tojikistondan kelib rahmat aytib ketishdi. Tojikistondan kelib, Tojikistondan kelib 17 darsingizni ko'rdik, yangi joyga ko'chirdik deb mana bu proyektlarini chizib ketishdi. U Qirg'izistondan ham bizda ko'pchilik ko'p so'rashganda bir yetkazib berishadimi, bizga ham ugatsa bo'ladimi? Qayerdan boradimi? Aka, ko'p shogirdlarimiz bor, yetkazib beramiz. Kelishamiz. Kelishiladi. Tamojinlarimizni kelishamiz, dokumentatlarni kelishib olib beramiz. Olib borib beriladi. Ha? Qirg'izistondan ko'p, Qozoqdan ham shu aka. Qirg'izistondan bizdan ko'p obunachilar so'rashgan. Hurmatli obunachilar, xudo xolasi yetkazib berishar ekan. Zuhriddin akaning nomerlarini ekranga qo'yamiz. Hamma berilmagan savollar bo'lsa, savol berib, o'zlarining kanallarini ko'rsatishdi. Silkalarni qo'yib qo'yamiz, bemalol o'tib, qanaqangi savollar bo'lsa, xudo xolasi. Nimami? 1 kvadrat, 2 kvadrat bizga necha kun yetkazib berasiz? 3 kun ishlash kunida aka, yetkazib beramiz. 3 kun ichida. Qilishgandan keyin o'sha bizam o'zimiz rejamizga bordi, reja. Reja bo'yicha, hudud bo'yicha mijon ekamizni. Pul to'lovlar qanaqa? Sizga oldindan zakalat berish kerakmi? Borgandan keyin yoqqandan keyin pul. Keyin imkoniyat cheklanganlar kuzatadi, biz olib qolsanglar. Imkoniyati sapsam cheklangan. Yura olmaydi, bitta joyda o'tiradi. Shunaqalarga ham qandaydir nimalar bormi? Ularga insonlarga aka, avvalo biz yordam qilib kelyapti shungacha. Ochiq videoga qo'ymaganmiz. Shunday biz ehson qilganmiz. Agar shu videoni ko'rib, agar shunaqa holatda telefon qilgan bo'lsa, bemalol kelib, xolasida o'zlari sotib ketishlari ham mumkin. Bitta bilimlar berib, tekinga, yo men, yo mijon ukamizga telefon qilishni olib ketishaveradi. Biz bundan tekinga. Tekinga. Yaviy va yollar. Bilimlar tekinga beriladi. Alloh razı olsin. Imkon. Kelib, aka eshikdan taqilatib kelgan har bitta insonga bu bilimlar tekin o'rgatiladi. Xudo xolasi. Mana joyida aka xol chizib ketgan bo'lar. Bu uklon qilinganda mana. Birinchi bo'y mana shu to'kiladi. Mana shu to'kiladimi bolni? Ha, ikki xil uklon qilingan, aqa ham kaluz ketgan ekan, ko'rasiz. Baqa ham kaluz ketgan. Bolni uklon chiqqan ekan. Uklonni chiqarib olmasangiz, bu qizish kuchayib ketadi-da. Ha. Shuning uchun bu yerda shuna ishlar olib boriladi. Bu yerdan keyin bu taratib olinadi. Bu yerda yuviladi birinchi. Keyin baqa olinadi. Sergitiladi. Hali aytib o'tdim-ku. Sergitib, namlab, chopib tayyor bo'lgandan keyin baqa olinadi. Shunda xudo xolasa niyat qilyapman, diagnoz ilab turganimiz syomka qilamiz. Elangan holatni-a? Elangan o'sha apparat ishlab turgan holatlarda. Syomka qilib chiqariladi xudo xolasa inshaalloh. Hurmatli obunachi, yana qanaqa savollar, kommentariyada yozilgan savollar beray sizga Zuhriddin aka. Bu ko'pchilik kvadrat dedi, bu kvadrat qanaqa shuna, bir kvadrati shuncha dedi. Bu hozir mana ikkitasi bitta kvadrat deyapsiz-a. Siz solganda o'sha bir kvadratini o'lchab solib beriladimi yo qanaqa bo'ladi? O'shani ham tushuntirib ketdi odamlar. Bir kvadrati 1 million deyiladi-yu. O'sha qanaqa? O'shani tushuntirib bering. Qarang aka, mana shu birga bir bo'lgan bo'lsa, bir kvadrat deyiladi. Birga bir, bir kvadrat deyiladi. Bir kvadrat deyiladi. Endi hozir agar shu birga bir demak solib berilgan bo'lsam, mana bu ikki bunaqasi bo'lmaydi aka. Hayotda bunaqa bo'lmaydi. Agar bir kvadratni o'lchab turib solib beradigan bo'lsangiz, mana qizichlik chiqmaydi. Yo'q, umuman chiqmaydi. Chiqmaydi mana qizichlik-a. Uni puli aka,
arzon bo'ladi. Ha. Arzon bo'ladi. Keyin ko'pchilik yozadi-da, men shuncha pul to'labman, go'ngayapti. Shu savollar menda bo'ladi. O'shunaqa. Savollar bo'lmasligi uchun biz mana shu birga birda aka 5-6 kvadrat joydagi chuvalchilarni zichcha bilan terib olinadi. Zich joyda terish yo'li bilan bir joyga zichlashtirilgan. Ha, tushunarli. Xullas, mana shu xotir zich qilib olib borib beriladi-da, ha? Olib borib beriladi. Bu keyin 1 kvadrat chuvalchang aka, 10 kvadrat joyga norma, bemal yetadi. Mana shu siz bergan 1 kvadrat chuvalchang, ha? 2 metrga 5 metr qilingan bo'lsa, yangi boshlagan odamga bu muhim-da. Birdan uncha joydan boshlamaydi-ku. O'sha 10 kvadratdan boshlaydi, shu 4 5 joyga ko'paytirib, keyin 10 barobar kattaroq joyga qoladi. Yana kattaroq joy. Biz qator bo'ladi. Shuning uchun biz iloji boricha bo'yni kamaytirib, chuvalchangni ko'paytirdik. Shuning hisobiga ko'proq klientlar ega bo'ldik, har birlar ko'p kulyapti. Mana toza Kaliforniya chuvalchang boradi, o'sha siz ishingizni qilib, begomiz qaradi. Umaz ishligi gap yo'q aka, haqiqatdan ham. Hurmatli o'g'ilcha, mana shu. Agar shu mana shunaqa bormasa deyapti, pul bermaydi deyapti. Mana shunaqa. Xuddi mana shu videoda ko'ringan narsa chuvalchang bo'ladi. Hali bironta nimada Bekmurodda ko'rganman, bo'ldi. Boshqasida hali ko'rganim yo'q. Shuncha hayotiga hali boshlayaptim-ku. Hazimga, abrimga katta ahamiyat berish kerak-da. Yangi boshlagan odam sotaman degan gapda shu 8 yil birga yig'ishtirish kerak-da. Yig'ishtirish kerak. Katta abrimga chiqib olgandan keyin tepang-ku. Keyin sotish kerak-da. Keyin xaridori o'zi keladi. Taqillatib kuyladi. Sizga keyin misol uchun bizda shunaqa narsa borki, marketing tarafdan sotish tizim bo'yicha aka alohida dars beraman. Marketolog nimalar bo'ladi? Ha, u 5 yil bu marketingda shug'ullangan oldin. Boshqa sohalar. Shuning uchun bu sohani o'rgataman, shogirdlarim shuning uchun ko'p pul topyapti. Barakasini bersin. 7 shogird chiqarasham aka, osonmi? O'zingizga mas'uliyati bor. Keyin yana bitta narsa sizdan oladigan sira cho'chishim kerak, men ham shunaqa joy qilishim kerak, men cho'chib qoladi o'shalarga, men nima berib ketasiz siz? Voy, aytdim-ku. Biz og'ildan boshlaganmiz. O'sha og'ildanmi, uyini bir chekkasizdanmi, salqin joydanmi 10 kvadratdan boshlasa, aka, 5 oyda 10 barobar bo'ladi. 10 barobarni 100 kvadratga sotish sirini o'rgatib qo'yaman. O'sha jarayongacha bo'lgan narsa, o'sha begomiz pokan kanalida 17 darsni chiqarganman. Qachon o'nta olish kerak, qachon suv sepish kerak? Hammasi bor kanalingizda. Hammasi shunchaki ko'rish bilan o'sha narsani qilsa amalda bo'ladi. Amalda bo'ladi. Sizdan nima oladigan bo'lsa, chuvalchang oladigan bo'lsa, olib borguncha sizga nimalar tayyorlab turish kerak, hammasini aytasiz-a? Joy tayyorlang, qanaqa go'ng bor. Joy. Joy. O'sha vaqt, lokatsiya eng muhimi. Lokatsiya. Shu hurmatli o'g'ilcha mana akamizni ishlariga Alloh baraka bersin, gap bo'lsin. Birinchi navbatda o'sha novoslarni ko'rdilaring mana. Haqiqatdan ham mana shu biznesni orqasidan 2 yil bo'lgan bo'lsa, novosni olishi mana hozir akamiz aytganda 10% moldan go'ng chiqib qolasiz deb, o'sha 16 ta moldan 10% chiqyapti ekan. Inshaalloh o'shani 100 taga chiqarsam, o'shanda go'ng sotib ola olmayman ekan deyishadi. O'shanda o'zimni novoslarimdan go'ng chiqadi, go'ngini 3 oyda sotib yem olaman, odamlarga sotaman, xullas mana shunaqa usul bilan aylantiriladi. Bu realni bor narsa, biz yolg'on yashiqni chiqarganimiz yo'q, tepada Alloh qarab turibdi. Shuning uchun bu biznesni boshlamoqchi bo'lganlar bo'lsa, akamiz aytganidek juda ham to'g'ri ma'lumot berishdi. 1 kvadratdan boshlanglar, hech bo'lmasa 1 kvadrat. Masalan, ko'p 2 kvadrat, 5 kvadrat yoki 10 kvadrat olib turib boshlab, vaqtingiz bo'lmay qoladi yoki chuvalchanglarga oziq yetkaza olmay qolsangiz, chuvalchanglar nega ichkalashib ketar ekanda? Boqolmay qolsangiz, ko'paymay qolsa, sotilmay qolsangiz, unda keyin biznes bo'lmagan narsa ekan degan narsa bo'lmaydi. Pulim shuncha pulim kuydi, 1 million olgan bo'lsangiz, masalan 50 million, 2 million olgan bo'lsangiz, 100 million pul ketadi, 50 kvadrat olsangiz. Shuning uchun 1 kvadratdan olib boshlang, mana Zuhriddin akamizdan 1 kvadratdan olishgan ekan. Shunchaga yetishdi mana. Bekmurod endi 2 marta 3 marta syomka qilganman Bekmurod tanishi ukamizni. Undan keyin mana Zuhriddin akamizni endi mana ko'rishib, endi syomka qilyapmiz. Bozorlarda ag'da-bag'da mol olganlarni ko'rib, tanishib, shu begomizni ichida mana biz xalqqa ko'rsataylik degan maqsadda bugungi syomkamizni mana shuning uchun oldik. Zuhriddin aka, Alloh rozi bo'lsin aka sizdan. Xalq xizmatida charchamang, o'sha beminnat xizmatlaringizdan aka Alloh rozi bo'lsin. Sizga aka omad tilayman. Havas qilaman-da. Rahmat aka. Yaxshi, mahsulotda hozirgi kunda shuncha misol chuvalchang pulish bo'lgan bo'lsa, ichki bozor to'lingan yo'qda hali aka. O'zimiz ichki bozor deng. Ichki bozor to'lingan. To'g'ri. Men o'tgan yili uyga o'sha eksportga chiqaraman deb Rossiyadan kelishdim. Haftasiga 1000 tonna zakaz qilyapti, qarang, haftasiga 1000 tonna. Joyga bo'lsa, eksport bilan olib ketishdi. Bu insonlarni ular insonlar o'z xohib kelyapti. Shuntaqlab kelyapti. Keyin o'yladimki, hozir kamida O'zbekistonda 1000 ta odam 100 tonnadan chiqarsa, o'shanda tashqariga chiqarilsa kerak deb o'ylaymanda. Rosa eksportga harakat qildim, qarasam mahsulot sezoni tugab qolyapti.
Özümüzden ortam yaptı değil mi? İçki bozar. Kokan'ı çıkarıp edemedim. Kokan'ı. Pirval'da, ütken eli, Pirval'da yolu borken, darakla eki. O şiddet asası döküyormuş benimki de. Pirval'da yolu da ye. Üstüne de şartına bakıldı. Hakikaten bir hafta 8 gün gitmedi. Şöp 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 op gitti. Konu koşunayı abi tüküyordu bir yakın. Siz çıkarın meclisi Uzbekistan boyunca yetkisi bir elmiyiz de mi? Yetkisi bir elmiyiz. Siz o şakanda kanca kupeyse kupeyse erkek kiyin. Ekspertke çıkalamız ha? Kuyunsa bozor, kiyin taşpaya çıkarsa buladım. Öyleyim ben de. Tabi doğru. Ekspert diyen yolu yok o iş gelir. Etapta etap kedir olay. Doğru. Ama kuzumuzu kuyuntarışımız gerek. Ama ne dedim? Bir yokadan boş çıkarışımız gerek. Bu biznesi rolantırışımız gerek. Kızımda zimlaştırış için bilimde yaşa alış gerek. Bilimde yaşa alış gerek. Yagımız zor sıfatı verip, 100 tane yagımız şimdi, eğer kurucuya, çarkıncaya basıp koysa açar ki, o şey ekspert olmak için bir program yüzü kiladı. Nakh talaşıp, dagol kılıp, op gitardı. Şey def falan, katta abi yomda, bana adım mesela ciddi bir yagımız kılıp, pahtalaya, şimdi, sebi yaptı. Bir yaptı. Ularga 5 tane 10 tane yagımız kiremez. Ular katta abi yom kere. Katta abi yom kere, de pata var. Telefon kıladı, YouTube kıladı, kimde katta abi yomda bir yagımız bor diyende, sana onu adamla çıkayaptı. Şunun için can küdürgen ki, dersi çıkarken ki, kupeysin, kupeysin. Kecha sizga ham dedim, gaplashdik ku. Zo'rnaga menga 2 qop kerakmi? Aka hozir yo'q dedingiz. To'g'ri, o'zimga 2 qop kerak edi, uyda oldiga jinday gul ekkani. Akamizdan so'radim o'zim masalan. Telefon qilib so'rasam, aka qolmagan, hozir chiqqan yo'q, endi tayyor bo'ladi ishda. Aka siz uni top-top bo'lib ketdi. Top degan top bo'lib ketdi aka. To'g'ri. Hali gloss yeradiki, oldindan nahlab qo'yadi. Bizdan bor, nahlab qo'ydik. Oldindan ha? Sizdan begomiz olmasa ham telefon qilib ma'lumot olsa bo'laveradimi? Ha? Mana shu nomerimiz aka shuyerda. Bo'ldi. Yo'q. Shu hurmatli onajon, hammani chorvosiga ishlariga Alloh baraka bersin. Zo'rnaga sizga ham iloyim 100 ta novosiz bo'lganda kelinglar aka, 100 ta bo'lsin iloyim aka. 50 ta bo'lsa ham kelaveradi. Gap yo'q. Keyingi semgilarimizda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Like'ni bosib boshqa gruppalarga podlisa qilib, kommentariyalarni yozasizlarga umiddamiz. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan kuzatilgan aka-ukalarimiz bo'lsa ham, bemal aloqaga chiqasizlar. Mana shu ekrandagi nomerni to'liq saqlanib qilsangiz kodi bilan Tojikistondan turib ham Telegramdan yozsangiz bo'ladi, Qirg'izistondan turib ham Telegram, WhatsAppdan yozsangiz bo'ladi. Ko'pchilik qanaqa nomer deb Qirg'iziston, Tojikiston tushunmayapti-da. Mana shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarni to'liq kodi bilan yozganmiz. Plus bilan to'liq yozing, saqlanib qiling, Telegram, WhatsApp, Imo hammasi chiqadi. Zuhrunnaga ham bog'lashlaring mumkin. Sağ olun, yaxshi kunda görüşkünce, özlerine ihtiyat kıyılar. Rahmet aka, salamat bo'ling.